mashhur massajyori Infinity 50% chegirma bilan atigi 169 ming so'mga. Turkiyada ishlab chiqarilgan siqish tizimi bilan turbo shvabrasi 30% chegirma bilan atigi 199 ming so'mga. Almashtiriladigan 3ta linzali zamonaviy magnet drive ko'zoynaklari atigi 169 ming so'mga. Bo'yin va bosh og'rig'i, migren, doimiy charchoq hissi. Bularning barchasi uyqu paytida noto'g'ri tanlangan yostiqda umurtqalarning siljishi tufayli sodir bo'ladi. E'tiboringizga Hop Shop'ning haqiqatan ham innovatsion dizayni, kumush iyonlar bilan ikkitasi bitta chilov yostig'ini taqdim etamiz. Biz bilan qoling va yangi chilov yostig'ining 50% chegirmani qanday qilib olishni bilib oling. Hop Shop'dan ikkitasi bitta chilov yostig'i tomirlarni qisib qo'ymasdan boshingiz shakliga moslashadi. Ertalab siz kuch-quvvatga to'la bo'lib uyg'onasiz. Ammo bu hali hammasi emas. Yostiq yana tezda o'z shakliga qaytadi. Maxsus havo o'tkazadigan material tufayli yostiq sizga uzoq vaqt davomida o'z shaklini yo'qotmasdan xizmat qiladi. Yostiqning ustidagi jildi maxsus Cooltech texnologiyasida ishlangan kumush ionli antibakterial tolalar bilan tikilgan. Bu noyob texnologiya uyqu paytida boshingizni optimal haroratda ushlab turadi. Endi ertalabdan hech qanday bosh og'rig'i va toliqishlar yo'q. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 50% chegirma bilan chilov yostig'ini xarid qilishga ulguring. Balandligi mukammal bo'lgan yostiqni topa olmayapsizmi? Uni yarimga buklashingiz yoki ikkitasini bir-biriga qo'shishingiz kerakmi? Ikkitasi bittada chilov yostig'i yordamida siz o'zingizga qulay balandlikni moslashingiz mumkin. E'tibor bering. Qappaygan yostiqni yoqtiradiganlarga mos keladigan darajada baland. Lekin agar siz tekisroq va pastroq yostiqlarni xush ko'rsangiz, unda ichki jildni oching va kerakli balandlikni sozlash uchun ortiqcha to'ldirgichini olib tashlang. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 50% chegirma bilan chilov yostig'ini xarid qilishga ulguring. Yostiqning jildi kumush iyonli maxsus tolalar bilan tikilgan. Kumush buyumlar har doim stress, xavotir va zo'riqishlardan ajoyib vosita hisoblanadi. Chilov yostig'ining innovatsion tarkibi uyqu paytida bosh sohasidagi qon aylanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Miya hujayralarining tezroq tiklanishiga va bardam kayfiyatda yangi kunni boshlashga yordam beradi. Haroratni regulyatsiya qilish, bosh va bo'yinning to'g'ri holati, qulay balandlik, bularning barchasi Hop Shop'dan ikkitasi bitta chilov yostig'ida birlashtirilgan. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 50% chegirma bilan chilov yostig'iga buyurtma bering.